Yo, bor obunachilar, men bilan Craft Game. Bugun rolikida biz sizlar bilan birgalikda DLS o'ynab maza qilib harakat qilamiz. Qulay joylashib oling. Biz videoni boshlaylik, do'stlar. Komanda muammo kasal bo'lib qoldim, ko'k, bo'lmasa qo'yib qo'yardim. Bugun DLS o'ynaymiz. Komandam nomi Roro. Men Roroni ashaddiy muxlisiman. Roroni anaqa eng zo'r anaqa, короче, obunachisimanda. Опа. To'p bizniki. To'p ворота ga, ворота ni ichiga tegishli. To'p ворота ni ichiga tegishli. Chama, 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 to'p ворота ni ichiga tegishli. Gol! Wow, qanday gol! To'p ворота ni ichiga tegishli. Ko'raylik bitta golni, qaranglar. Bunday olib qo'ydimi? Bunday kelib turib bitta tepdim. Gol. Просто так gol. Просто gol. Birinchi taymda gol urish. Yugaray! Garilar. Gol uradi hozir. Chiqib qo'ydim. Chiqib qo'ydim. Yugur uka, yugur. Ber, to'p bizniki. Kecha chiqib qo'ydi. Mayli. Sherikka ber, sherikka ber, sherikka ber. Tepaga ot, tepaga ot. Yaxshi. Nima barda chiqyapti? Bo'lmaydi. Nechesnayu, ey. Nechesnayu ворота dan chiqish. Lekin baribir gol uraman hozir. Bunday kelib turib, bunday qilib turib, bunday tiqib qo'yib. Voy, gol. Просто так gol. O, maqtanishma bo'ldi, ey. Gol urib qo'yibsan, ey. 24-daqiqada gol. Bunday qildim, bunday tiqib qo'ydim. Mana yoqqa beradi, mana yoqqa beradi. Aytdimi? Yugur uka. Uy. Qattiq tepib, qattiq berib yubording-da. Ворота vashing chiqqan u, ha? Karvonsaroy ekan unga. Uy, uka. Yug'ar. Opa. Offside. Nimaga? Nima qildim men? Bu to'p menga tegishli, bu to'p ворота ning ichiga tegishli. Yo'q-ma-yo'q, ukajonim, ворота ga tiqib ol. Tiqilmadi. Yo'q-ma-yo'q. Yug'ir. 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 Ha, usha, nima qilolmayapsanlar? Birinchi taym tugayapti. Yug'ir, yug'ir, voy gol. Gol emas. Urolmadi uka. Urolmadi. Nima bo'ldi? Taym tugadi, tepaga tepa urdim. Aytdim, taym tugadi deb. Biz tepamizmi? Yo'q, ular. Nima bizga bermaydi-ya? Yiqilmasdan ushamaysanmi to'pni? Yugur endi, yugur, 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 yugur. Ha. Usholmadi. Usha, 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 usha. Paroza. Yugur. Просто yugur uka. Просто yugur, yugur. Tema menga, tema. Voy. Yugur. Ha. Almashtirmayman, almashtirmayman. Bu o'yinchi zo'r o'yinchi. Qaranglar, ворота dan gol uraymi? Ворота ga beraylik-da, ворота. Ворота ham sekin yuguradi-da. Ворота, Yo'q, ochiq ворота urolmadi. Tak. Voy, qizil berma, qizil ber, voy, qizil berib yubordi. Ay, bittasi. Murabbiy nechesini ekan. Men ko'kman deb o'ylab yuribman, kiyimim ko'kda meni. Manchester City muxlisiman men. Manchester City muxlisiman. Manchester City eng yaxshi ko'rgan komandami? Uy, sal qoldi lekin. Manchester City bu Manchester City-ku. Manchester City bu Manchester City-ku. Bu Manchester Citydan zo'r komanda yo'q-ku bu dunyoda. Hoppa. Manchester City kiyimi qilib oluvdim menga oq berib qo'yishdi Realdaqa. Men Real yomon ko'raman. Yo'q. Voy. Ikkinchi taym hozir tugab qoladi. Ne qilamiz? Hali o'tib olamiz. Yuguramiz endi. Bu tez yuguradi demoqchi edim. Qo'yishdi. Opa, ye. Ha, chiqa. Qattiqroq bermaysan-mi? Ma. 2-1 qiling. Opa. Ha, yutdik bo'ldi. Yutdik. Yana. Uy. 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 Hozir bittasi bilan ulanib o'ynab ko'raman. Tuk. Uy, sal qoldi lekin. Ko'rolmadi. Ikkita zo'r imkoniyat bor edi. Ha, bol tepaga tepib yuboraman, tugadi. Qaranglar. Ana aytdimmi? Yutdik. Bitta qizil olganni aytmasa yutdik. Ammo qaytdi, уже berib qo'ydi. Endi ana qilamiz. Nima edi? Stop. Bitta zo'r komanda bor ekan. Manchester City. Voy! Ko'ylagim qaranglar. Aynan Manchester City qidirayotgandim-da. Yo'q, Hollandda ham bor ekan bular. Qanaqa o'ynayman bular bilan? Mayli, o'ynab ko'ramiz. Yutishga harakat qilaman bolalar sizlar uchun. Opa. Nima chalolmayapsan-a? Ye. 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 Qanaqa bo'laver-e? To'g'risini chiting bormi sen? Как раз ne qilib turib, ne berib yuboraman. Yugur uka, yugur. Ha, uka chiqar ekan. Gol uraylik. Gol ur. O'sha. Ye, ol. Ber bana ber. Ya hozir yana gol uradi, sharmanda bo'lasanlar. Manchester City sha'nini yomon qilishyapsanlar, senlar. Uy, uy. Ha, tepding basharangga. Tep. Opa. Как раз imkoniyat. Yugur endi. Berib qo'ymasdan yugur. Opa. Ey, 1-0 yutqizapmiz. Hollanddan zarba gol. Emas, Hollandlar qayerda qolarkan, ha? Qiziqaman-da shunga. Omma uka. Wow, как раз. Darb qo'ydi uka. Zarar ham tegmay qolyapti. Qaranglar, prosta qaranglar, prosta tomosha qilinglar. Gol. Ularga emas, chiqarlar. 20 zarbada urdim. Yo, 62. Gol, prosta gol, prosta gol. Mana qaranglar. Voy, asal gol. Yutish imkoniyatimiz ham bor. Qa tepding? Chamoqchining o'zasida. Voy. Hoppa. Hoppa. Ye, ol to'pni. Hoppa. Ворота ochiq, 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 ochiq. Gol. Просто gol, просто gol. Gol. Yutamiz bolalar, yutamiz, yutamiz. Xavotir olmang. Bolalar, harakat qilsa yutamiz, yutamiz bolalar. Hoppa. Ushanglar. Usha. O, rahmat, ye. To'xtat, to'xtat, Holandni to'xtat, to'xtat. Holandni to'xtat, to'xtat Holandni. Va uradi hozir, Duricho durang qilaylik. Atay qilmadim, atay qilmadim, братишка. Va nima? Ey? Kechib qo'ydi. Voy, mana bittasi kasal bo'ldi. Shular davolaverib zerikdim. To'g'risi, to'g'risi zerikdim. Bulardan foyda emas, ziyon qolyapti. Keyingi videomizda o'yin bo'lmaydi do'stlar. Keyingi videomizda har xil anaqalar bo'lishi mumkin. Yana bilmadim. Holandda ketyapti to'p. Lekin biz olib qo'yamiz ularni. Chunki bular bot-u. Deyman o'zim botmanda. Yug'ur, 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 yug'ur. A, farosatingga yo'q. Farosat yo'q. A. Qancha vaqtimiz bor? O, kam, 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 kam. Ye, ye, chu durang qilaylik. Ha, bo'ldi. Ye, ushadi. Yug'uring, uka yug'ur. Faqat imkoniyat yug'urish. Ha, bo'xti imkoniyat yug'urish. Yug'ur sherigingcho. Chasang bo'ldi, chasang, chasang bo'ldi. Uka, chal. Qora neger sen tush, qora neger tush. Va, va, va. Uy, sal qoldi. Chu, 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 chu. Hammasi og'riyapti ya menda ya. Hammasiga dori-darmon kerak. Ukajonim, senda emas to'p, menda to'p. Yo'q. Yana bittasi og'ridi. Buni tuzatishga pulim yo'q. Sizlarga nana qilib bo'ldi, durang bo'ldi. Bratishkalarni qoqib yubordik desam xato bo'ladi. Qoqib yubormadik-ku. Qaranglar, 3tasi yomon kasal ekan. 15 uyalmaysan, 15 uyalmaysanlarmi? Pulimni sovurishga. Bo'ldi do'stlar, men sizlar bilan Craft Gamer bo'ldi. Like bosinglar, kanalimizga obuna bo'lib qo'yib, qo'ng'iroqchani bosishdan esdan chiqmasin bolalar. Xayr, sog'-omon bo'linglar.